Oilaviy sharoitim og'ir edi. Avval xo'jayinim avtohalokat tufayli yarador bo'lib nimaqa ishlolmay qoluvdi. Biz qiynalib qoldik, 2 nafar farzandim bor. Keyin mahalla xodimlari tarafidan shunaqa e'tibor bo'ldi, eshitdim, mahalla xodimlari yordam berishdi. Bank xodimlariga uchrashdik, birgalashib davlatimiz tomonidan 33 million so'm kredit oldim, imtiyozli kredit, 6 oy imtiyozli davr bilan. Shu kreditni olib ish boshladim. Avval sharoitim yo'q edi, mashinkalarim yo'q edi. Uy sharoitida tikish qilib turardim. Bunaqa ishlash niyatim bor edi, lekin imkoniyatim yo'q edi-da. Hozir mana 2 ta ish o'rni yaratib, 2 ta ishchini ish bilan ta'minladim. Shu o'zim ham ish bilan ta'minlandim. Oilaviy sharoitim ham yaxshilandi. Yaxshi ishlayapmiz. Davlatimiz rahbariga, yurtboshimizga tashakkur bildiraman. Shunaqa ayollarga shunchalik e'tibor qaratganlari uchun. Bo'sh ish o'rni yaratdik, mana ish bilan ta'minlandi oilamiz. Hozirgi kunda 10 xil mahsulot bilan boshladik ishimizni. Keyinroq ko'p undan ham ko'proq kengaytirishga harakat qilamiz. Kelajakdagi orzularimiz yana ham boshqacha. Yana ham tadbirkorligimizni kengaytirib, yana ishchi o'rni yaratib, endi kengaytirmoqchimiz. Ayollar daftariga 1102 ta xotin-qizlar kiritilgan. Sarisuv tumanida bunda 61 ta mahalla mavjud. Ularda imtiyozli kredit olish bo'yicha 194 ta xotin-qizlar kirgan. Hozirgi kunda 56 ta xonadonimizda imtiyozli kredit bo'yicha ajratilgan, ajratilyapti ham, hujjatlari tayyorlanyapti. Bizda o'qish bo'ladi. Sertifikat beriladi. Tadbirkorlar uyushmasi xotin-qizlar bo'yicha tadbirkorlar uyushmasida o'qituvchi ayollarimiz kelib o'qitishadi. Tikuvchilik yo'nalishida, chunki uyda o'tirgan ayollar ba'zilari ko'pchiligi bilmaydi. Tikuvchilik qanday tikiladi? Xo'p, o'zbekcha ko'ylaklar qanday tikilishi? Xo'p, yosh bolalarga qanday ko'ylaklar tikilishi bo'yicha, keng qanotlilik bo'yicha to'liq tushunchaga ega bo'lmagan xotin-qizlarimiz bor. Masalalarichilik bo'yicha ular to'liq 10 kun davomida o'qib, o'z malakasiga ega bo'lgandan keyin qo'llariga sertifikat olib, o'zlarida ishonch paydo bo'lgandan keyin kredit ajratiladi. Bizga tumanimizga 175 nafari temir daftariga kiritilgan.
3100 nəfər yaş, yaşlar dəftərləri kiritilgən. 1102 nəfər ayol, yəni 30-dən yuxarı bölgən yaşdakı kəm təminləngən, belgiləngən nizam tələblərə əsasən doğru kilgən ayollar 1102 nəfəri ruxətə alınğan bulub. Şulardan şu günə qədər 280 nəfərə maddi yardım verildi. 20 nəfərə tikuv maşını, məişi duxovkalar verildi. 29 nəfərə tibbi yardım göstərildi.